Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz sizlar bilan yana Word dasturini ko'rishda davom etamiz. Buning uchun menga o'sha fayl kerak bo'lsa, men oldindan mana yaratib olganman. Biz sizlar bilan bugun Word dasturida o'sha jadvalni yaratish va uning ichini to'ldirishni yana bir bor ko'rib o'tamiz, ma'lum bir savollarga ko'ra. Demak, buning uchun bizga tablitsa kerak bo'ladi. Masalan, mana bu yerda men tablitsa ochib olsam, mana bu ichiga tablitsa jadvallarining ichida ko'rinib turgan belgilarga hech e'tibor bermang. Bu mana men o'zim uchun chiqarib olganman, buni yo'q qilib ham qo'yishim mumkin. Mana yo'qotib qo'ydim. Endi demak, jadvalni ichini to'ldirish qanday amalga oshiriladi? Ba'zilar bor, masalan, mana bu yerda nomer belgisi bo'ladi, masalan, nomer belgisi, nomer hozir mana nomer belgisi va pastga 1 2 3 alohida yozib chiqadi. Bu kam bo'lganda mayli to'g'ri bo'lar. Lekin jadvalimiz juda ham ko'p bo'lsa-chi, nima qilamiz degan savol tug'ilishi mumkin. Albatta to'g'ri hammada. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun biz buni belgilaymiz. Tushunchaning chap knopkasini, o'sha yashikaning burchagiga borsak, strelka chiqadi va shu bilan belgilaymiz va albatta yuqorida mana bu yerda numerovka bo'limi bor. Mana numeratsiya deyiladi. Shuni bosadigan bo'lsak, mana bizga avtomatik tarzda 1 dan 7 gacha nomerlab berdi. Endi biz o'zimizga jadvalni moslashtirib olishimiz kerak. Endi aytaylik, bu jadvalimizni bozordagi masalan, xo'sh, qandaydir bir meyvalar nomi bilan deb aytaylik, meyva nomi bilan deylik. Uning uchun bizga kerak bo'ladigan qatorlarni belgilab olamiz. Masalan, maketda konstruktorda bizda lastik bor, to'g'rimi? Masalan, lastik bilan bu yerga bu yerni o'chirib olish mumkin, bu yerni ham o'chirib olish mumkin va bu yerni ham o'chirib olish mumkin, bu yerni ham. Endi aytaylik, xo'sh, bu yerda bizda nomi, masalan, meyvalar. Xo'p. Kelinglar, meyvalarimiz bozorda o'sha bozor haqida jadval qilamiz, ya'ni bu yerda go'shtlar bo'ladi. Ha, bu yerda masalan polis mahsulotlari deylik. Bu yerda esa nonlar deylik. Endi mana oxiriga jami deb chiqarib qo'yaylik. Endi qaranglar, jadvalimizda har bitta so'z chap tomonga yopishib qolgan, ya'ni chap tomonga birikib qolgan. Buning uchun men xo'sh, hammasini yana xuddi o'shani chap meshkaning chap knopkasini bosgan holda o'sha tablitsani belgilab olaman va mana bu yerda bizda главный bo'limi bor. Xohlasak bundoq o'rtaga olishim mumkin, xohlasak olasam o'ng tomonga olishim mumkin, xohlasam mana bunda yana joyiga qaytarishim mumkin. Menga o'rtaga kerak. Mana endi ba'zilarda savol tug'iladi. Masalan, aytaylik, jadvalimizni masalan bundoq kengaytirsamchi deydi. Mana o'rtada paydo bo'lmay qoldi-ku degan savol bor-a. To'g'ri. Bunday holatlarda esa mana shuni belgilaymiz va mana bu yerda maket bo'limi bor. Maket. Maketni bosgan vaqtimizda mana bu yerda o'sha so'zlarni joylash o'rnini moslashtirish bo'limi bor. Mana. Xohlasak bu bilan, balkim bu o'sha o'zimizga ma'qul bo'ladigan, to'g'ri keladigan joyni tanlab belgilab olamiz. Mana. O'rtaga qo'yib oldik. Endi meyvalar degan joyga masalan kelinglar, mana bu 1 deb ko'rsatilgan joyimizda
bir rakam. Xo'p, mayli bu rakam eshitmani anglatmaydi hozir kunda, hozirgi bu jadvalimizda. Men bu yerga nomini, bu yoqqa sonini yozadigan bo'lsam, unda o'zimizni chalg'itgan bo'lamiz. Mevalar desak, masalan, olma. Gilos. O'rik. Xurmo. Shaftoli. Yana nimalar bor? Xo'sh. Qizil olma deylik, mayli. Olxo'ri. Olxo'ri. Mana mevalarning qaranglar, mana nomini. Endi bu yerdan xo'p aytaylik, xo'sh. Kilogrammini yozadigan bo'lsam. Kilogrammini. Endi qaranglar, bu jadvalimizda hozir nomimi, vaznimi bilolmayapmiz. Buning uchun nima kerak menga? Mana bu tepaga nomi, bunisiga vazni degan joyini qo'yib qo'yishim kerak. U uchun tablitsa, narisovat tablitsa qilaman va mana bu yerga mana chizib oldim. E'tibor berdinglar. Chizib oldik. Va bu yerga yozamiz. Nomi. Tak. Og'ir ligi. Mana. Olma masalan 10 kilogram. Gilos 4 kilogram. O'rik 3 kilogram. Xurmo 12 kilogram. Shaftoli 32 kilogram. Qizil olma 32 kilogram bo'lsin. Olxo'ri ham 13 kilogram bo'lsin. Mana e'tibor bersanglar, mana ikkita jadvalimizni ikkita qatorni to'ldirib oldik. Endi buni qanday qilib, qanday tartibda, misol uchun, o'sha o'rtalarda va o'zimizga mos holatda qilishimiz kerak, yana o'sha albatta maket va mana o'rta. Va yana o'sha maket va yana o'rta. Mana belgilab oldik. Belgilab oldik. Xo'sh, endi go'shtni ham, poliz mahsulotlarini ham xuddi shu tartibda biz tablitsa mana bu yerda chizib olamiz. Poliz mahsulotlariga chizdik. Go'sht mahsulotlariga ham chizdik mana. Mana non mahsulotlariga ham chizib oldik. Mana bu yerda qo'shamiz. Go'shtik. Endi go'shtga masalan nomi deymiz bunga ham. Og'irligi bunga ham. Poliz mahsulotlari ham nomi. Hozir mantiqan to'g'ri kelmay qoladigan bo'lsa ham e'tibor bermaysizlar. Shunchaki men hozir kallamga kelgan birinchi g'oyalar bilan buni amalga oshirib ketyapman. Umumiy maqsad sizlarga o'sha jadvallarni to'ldirish va joylashtirish o'rinlarini ko'rsatishni ko'rsatmoqdaman o'sha joyini. Endi jami turaversin. Endi go'sht mahsulotlariga tovuq masalan mol. Tak, mol go'shti masalan, mol va hokazo bo'laversin. Endi aytaylik. Mana shu tablitsalarimizni masalan, mana buni ham mana maket bo'limidan o'rtaga joylashtirib olamiz. Aytaylik, tablitsa bizga xo'sh, mana bu poliz mahsulotlaridan keyin aytaylik. Bitta qator qo'shishimizga to'g'ri kerak qoldi. Bitta qator qo'shishimiz kerak qoldi. Nima qilamiz? Qanday qo'shamiz? Shu joyga bosamiz meshkani va e'tibor bersanglar, mana bu yerda maket konstruktor degan bo'lim bor. Shunda maketga bosamiz va qaysi tomonga qo'shamiz? O'ng yoki chap? Mayli, kelinglar o'ng tomonga bitta qator qo'shamiz. Mana qo'shdim. E'tibor beringlar.
bitta qator qo'shib berdi menga. Xo'p, agar yo'q, menga yana mana bundan keyin bitta qator pastga qo'shish kerak bo'lsa-chi? Hoz mana yuqorida ko'rganmisiz, qalamchamni o'zim chizdim. Lekin mana bunda yo'li ham bor. Stavit snizudan bitta bosadigan bo'lsam, pastga qo'shib beradi. Shunaqa tartibda tablitsani bo'yitish imkoniyatlari bor. Agar tablitsamiz pastdan yana davom ettiradigan bo'lsak, juda ko'p sichqonchani mana tablitsaning oxiriga olib kelib enterni bosadigan bo'lsak, o'zi avtomat tarzda ko'paytirib beraveradi bizga mana bunday. Hech qanday qiyinchilik joyi yo'q. Endi yana ko'pchilikda savol tug'iladi, o'shani ko'rsatib o'taman. Masalan, mana bu so'zlarimiz, mana bu so'zlarimiz deydi. Xo'p, mana lastikda hozir qaranglar, aytib beringlar, buni olib tashlaydi. Kerak bo'ladi bizga hozir. Mana bu lastikda. Xo'p, mana buni olib tashadim. Nomi va og'irligi va hokazo mana shu narsalarimiz. Bunaqasiga emas, qiya holatda turish kerak degan savolni berish mumkin mana. Aytaylik, mana shuni hammasini qiya holatga keltirishimiz kerak. Buning uchun yana o'sha belgilaymiz hammasini, maketni bosamiz va menda направление текста bor. Belgilaymiz mana. Ko'rgan bo'lsanglar mana, bular hozir qiya holatda joylashdi. Endi bu o'sha yechakiga sig'magani uchun to'liq holatda ko'rinmayapti bizga. Kattalashtiradigan bo'lsam mana. Mana hammasi qiya holatda joylashdi. Yo'q, mana bitta nomi degan so'zimiz bunaqasiga joylashish kerak bo'lsa-chi mana. Bunday holatda qilishimiz ham mumkin. Sonini esa-chi bunaqa holatda qilish ham mumkin mana. Hozir mana uch xil ko'rinishda joylashtirdik hammasini. Qaranglar, mana raqamlarimiz yana chekkaga o'tib qoldi. Buning uchun nima qilamiz yana? Albatta mana bu diglavni bo'limidan o'rtani tanlaymiz. Yo, bu hozir bundan emas ekan. Ana pastdagi 10-11 lar bo'lgani uchun shunaqa holatga kelib qoldi. Xo'sh, yana qanday savollar tug'ilishi mumkin? Bular keyinchalik ham ko'rib o'tamiz yana. Tablitsani to'ldirish quyidagicha amalga oshiriladi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. A'zo bo'lishni unutmang kanalimizga.